Bugungi kunda oshxona texnikalarini tanlashda faqat dizayn emas, qulaylik, xavfsizlik va aqlli funksiyalarga ega bo'lish katta ahamiyatga ega. Ana shunday talablarga javob bera oladigan zamonaviy texnikalardan biri bu Ideal brendining MCW23L mikroto'lqinli pechidir. Eng avvalo, ushbu model 23 litrli hajmga ega bo'lib, bu ko'rsatkich kundalik ovqat isitishdan tortib to'liq taom tayyorlashgacha bo'lgan jarayonlar uchun juda mos keladi. Shuningdek, mikroto'lqinli pech 6 ta avtomatik menyu dasturlari bilan jihozlangan. Bu esa foydalanuvchiga ovqat turiga qarab vaqt va haroratni bitta tugma orqali oson boshqarish imkonini beradi. Yana bir muhim jihati, eritish rejimi mahsulotni vazniga qarab eritadi. Natijada mahsulot o'z sifatini yo'qotmaydi. Ayniqsa, muzlatilgan go'sht va yarim tayyor mahsulotlarda bu funksiya qo'l keladi. Bundan tashqari, mikroto'lqinli pech 4 xil isitish rejimiga ega bo'lib, bu turli taomlar uchun mos haroratni tanlash imkonini beradi. Ichki pech lampasi esa jarayonni oson kuzatishga yordam beradi. Qurilmaning taymeri vaqtni aniq nazorat qilish imkonini yaratib, ortiqcha qizib ketishning oldini oladi. Bu esa xavfsizlik va qulaylikni ta'minlaydi. O'lchamlari 340, 217, 337 mm bo'lgan kompakt dizayn mikroto'lqinli pechni hatto kichik oshxonalarga ham joylashtirish imkonini beradi. Shu bilan birga, minimalistik dizayn har qanday interyerga mos tushadi. E'tiborli tomonlardan yana biri 3 yillik kafolat. Bu Ideal brendining sifat va ishonchga bo'lgan munosabatini tasdiqlaydi. Xulosamiz, MCW23L model mikroto'lqinli pechlari kundalik hayotingizni yengillashtirish va vaqtingizni tejash uchun to'g'ri tanlov bo'ladi. Xaridingiz barakali bo'lsin. Ideal sifat va ishonchlilik kafolati.